Osiyoda bir qancha e'tiborli uchrashuvlar o'tkazilyapti. Xususan O'zbekiston hamda Qirg'iz Respublikasida CAFA Nations Cup turniri davom etyapti. Markaziy Osiyo terma jamoalari birinchi bor o'zaro bahs olib borishyapti. Bizning milli terma jamoamiz 2 ta uchrashuv o'tkazdi. 2 ta o'yinda 100%lik natija qayd etib, guruhdan chiqish masalasini hal qildi. Avval bir narsani ta'kidlab o'tmoqchiman. Uchrashuvlar oldidan, ya'ni bevosita turnirga tayyorgarlik ko'rish jarayonida jamoa ichida bo'ladi-yu, suhbatlarda ko'pchilik asosiy bizning guruhda haligi qiyinchilikka duch keldi deganimiz Umon deyishdi-da. Chunki yaqindagina o'sha arab davlatlari kubogida finalga chiqdi, Saudiyani yutdi. Qolaversa o'zaro statistikamiz yomon edi. Biroq Umon ustidan ishonchli g'alabaga erishdi. Yigitlar deyarli qiyinchilikka duch kelishmadi, yirik hisobda va yana ko'plab vaziyatlar bo'ldi. Ya'ni o'yinda deyarli muammoga duch kelishmadi. Aynan Turkmaniston terma jamoasi bilan juda og'ir uchrashuvni o'tkazishdi. O'z futbolchilar o'zi ham uchrashuvdan keyin ta'kidlab o'tdi, og'ir bo'ldi, ayniqsa birinchi taymda deb. Endi bunga bir qancha sabablar bor, obyektiv sabablar bor. Birinchidan o'sha hammamiz yaxshi bilamiz, qayerda bo'lishidan qat'iy nazar, qanday jamoalar o'rtasida bo'lishidan qat'iy nazar, derbilar har doim qizg'in kechadi, boshqacha yondashadi derbilarga jamoalar. Deylik, o'sha Ispaniyada ham Barselona eng yuqorida, Espanyol esa eng pastda bo'lgan holatda ham Espanyol bir harakat qilib ko'radi kurashishga. Shu jumladan Markaziy Osiyo terma jamoalari ham deylik O'zbekistonga qarshi jiddiy yondashadi, ochiq olib qo'yishga harakat qiladi va xuddi shu ishni Turkmaniston ham yaxshi, ya'ni yuqori darajada amalga oshirdi, qarshilik ko'rsatish vazifasini. Bu bir, ikkinchidan birinchi o'yinga nisbatan 7 ta o'zgarish bo'ldi tarkibimizda va butunlay boshqa jamoa maydonga tushdi deyishimiz mumkin. Va Srechko Katanisning ham o'yin kuni o'sha ma'lum sabablarga ko'ra terma jamoa bilan birga bo'la olmagani ham baribir ruhiyatga ozgina bo'lsa ham futbolchilarga ta'sir qilgandek tuyuldi. Qayrli aka, sizning yana qanday qo'shimchalaringiz bor bunga? Menga 2 ta uchrashuv, misol uchun Osiyo chempionatidan oldin bir yaxshi taraddud ko'rilayotgani haqida xabar berdi, go'yo mesaj berdi. Sababi hozir ta'kidlab o'tilgandek, 7 ta futbolchi almashgani va birinchi uchrashuvdagi eng asosiy masala juda ham, misol uchun derbidagi kurashdan tashqari Ummon terma jamoasi menimcha o'zi yomon tayyorgarlik ko'rmadi va o'sha Ummon bo'lsa kerak, baribir o'sha futbolchilari juda ko'p. Endi bu paytda gollandiyalik mutaxassis yaxshi ham edi Dubaydagi musobaqada, Birlashgan Arab Amirliklarida birinchi turda Ummon bilan o'ynagan, oldingi Osiyo Kubogida. Osiyo Kubogida eng zo'r o'yinni o'ynagan-ku Ummon bizga qarshi. Lekin jarima zarbasidan gol bo'lgan. O'zi biz jarima zarbasidan gol urib turib, o'yinni burib yubordik. Bunda o'ylab qaraganda va bemalol ikkinchi raqamli bo'lib o'ynashga qarshi hujumlarda qochib ketishga imkoniyat hosil qildik. Eng undan tashqari o'ylashimcha Eldor Shomurodovning yo'qligi O'zbekiston haqidagi taassurotlarni buzib yuboratdi. Eldor bu uchrashuvda aniq bor edi. Eldorni ushlash kerak. Bir futbolchisi bo'lsa aniqdi, unga qaratiladi ko'p narsalar. Lekin o'sha kuni 2 ta hujumchi bilan tushganligimiz juda chalg'itib tashladi. Ummon terma jamoasini, ayniqsa men Jaloliddin Masharipovga hayron qoldim o'sha kuni. Vaqtini bilmadim-u, ko'proq bir 30 daqiqani o'ng tomonda o'tkazdi. Chapda ham o'ynadi, o'ngda ham o'ynadi. Bu juda toliqtiradi-da va bir o'zi hokimlik qildi. Buni sababi menimcha Eldor yo'qligi uchun ham jiddiy liderligini olgandir. Hali 2 kishini liderligini o'ziga oldi, boshqacha kayfiyatda keldi. Jarima zarbasini Ale Ronaldo ustiga amalga oshirib berdi, darvozabon ham Noyer bo'lib berdi tomosha qilib. Shularni ham qo'shishimiz kerak-da hozir. Ummon terma jamoasidan g'alabamiz oson, Turkmaniston bilan qiyin dekmas o'z aslida. Jaloliddin Masharipov mana shu narsa bilan juda yengillashtirib yuborganini qayd etishimiz kerak. Keyin hujum chizig'iga chiqib o'ynayapti. Juda 3 ta funksiyada ham o'ynadi, hayron qolgan. Sababi aniq yo'q. Bu yerda Shomurodov yo'q. Shomurodov tushgandan keyin bu hamma o'zining ishini qilishni boshladi. Nisbatan o'ylashimcha 52-chi daqiqagacha toki kim edi? Oston boshlamaguncha tenglik uyda hech kim buzolmayotgan edi. Go'yoki shu bilan oxirigacha borishimiz mumkindek xatar uyg'otdi. Men tushundim. Lekin Osiyo chempionatidan oldin menga
yaxshi tuyulgani. Eldor siz ham, Eldor bilan ham haligi ikkita jamoa bo'lib o'ynay olar ekanmiz. Mana shu narsani qildi Katanis bor-ku. Oldinlari shunaqa bo'lardi, bir Maksim Shatskiy o'ynamasdi yoki muhim futbolchilardan yaqinda ham Eldor Shomurodov o'ynamaydigan bo'lsa, nima qilamiz? Sergeyev tushadi. Xuddi o'sha ishni haligi sal sifati tushkabroq variantida ko'rayapti. Bunaqa bo'lmadi. Butunlay boshqacha bo'ldi. Buni ham taklif qilsa bo'ladi. Ana futbolda qurollar ko'p bo'lishi kerak-ku. Mana shu tomondan ikkita narsa hozir Tojikistonga juda qiyindi bo'ylarda. Qaysi uslub bilan O'zbekiston yondashadi degan savol. Bunisi ham emas, bunisi ham emas, uchinchisi. Uchinchisi ham bo'lishi mumkin. Masalan, Katanis o'zi tushishi mumkin maydonga. Yo'q, mana bu o'zi qiziq holat bo'ldi, Hasan. Katanis 1 yil davomida asosiy tarkibni saraladi. Bir yil davomida haligi o'zgarishlarsiz o'sha o'zakni tanlab harakat qildi va hatto o'sha ko'p jurnalistlar tanqid ham qildiki, nega o'zgartirmaysiz haligi B rejasini qachon ko'ramiz yoki deylik Shomurodov bo'lmasa, Masharipov bo'lmasa ularni o'rnini bosadiganlar bormi degan savollar berildi-da. U qat'iylik bilan 1 yil o'ziga asosiy tarkibni saralab yurdi. O'zgarishlar kam qildi, o'sha muhim o'rtoqlik o'yinlar, endi qanaqa muhim misol uchun kuchli o'rtoqlik o'yinlar o'tkazildi O'zbekiston, Shimoliy Amerika, Afrika va Yevropa, Osiyo jamoalari bilan. O'sha holatda o'zgarish kam qildi. Endi o'zi uchun o'zakni aniqlab oldi, bo'ldi, O'zbekiston terma jamoasida Katanisning o'zagi bor deb ayta olamiz va ularni bilamiz. Endi go'yoki ikkinchi tarkibni tanlayotgandek. Mana shu rotatsiyalar endi bar katta turnirda, Osiyo Kubogi kabi katta turnirda ikkita teng kuchli tarkib bo'lsagina Osiyo grantlari bilan biz raqobat qilishimiz mumkin. Va endi mana shu zaxirani tanlayotgandek. Bu Kafa turnirida shaxsan men uchun, ya'ni jamoa bilan birga bo'lgan taqdirimda ham ikkinchi uchrashuvda bunaqangi butunlay jamoa o'zgarib ketishi surpriz bo'ldi. Ya'ni gap faqat tarkibda emas, 7 ta futbolchi o'zgarganida emas, sxema butunlay boshqacha. Ya'ni necha oydan beri biz 5 ta himoyachi bilan, ya'ni 3 ta markaziy va 2 ta faol qanot bilan o'ynayotgan bo'lsak va birinchi o'yinda ham shunaqa o'ynagan bo'lsak, ikkinchi uchrashuvda biz 4 ta himoyachi bilan o'ynadik va 3 ta 4-3-3ga qaytdik. Oddiy aytganda, birinchi uchrashuvda 2 ta hujumchi, u ham ikkalasi hujumchi emas. Ya'ni texnikali yarim himoyachilar hujumga qo'yildi. Umuman bir kutilmagan qarorlar. Yana bir qiziq tarafini aytishim mumkin. O'yin oldi mashg'ulotida, sxemada Katanis haligi o'zi bo'ladi-ku, asosiy tarkibni bitta o'ynatib oladi. Butunlay boshqa tarkibni o'ynatdi mashg'ulotda. Tojikiston bilan o'ynaganda o'shalar. Yo'q. Mana tushunchim bo'yicha o'sha o'yin natijasiga ko'ra u keyin o'zgarish qilib tashlagan. Nimanidir kimdandir qanoatlanmagan bo'lsa, yoki kimdir ishonchini qozongan, ya'ni tushurmoqchi bo'lmagan qaysidir o'yinchini tushurishga qaror qilgan so'nggi pallada. Plus o'zi ketishga majbur bo'lgani uchun yordamchilari o'sha Alish Chex. Endi Alish Chex bilan Vladoni ham alohida ta'kidlab o'tish kerak. Endi Vlado yoshi ancha, o'sha murabbiylar shtabidagi eng yoshi katta, eng tajribalisi. Chex esa sizlarga ham yaxshi ma'lum, 2000-yillar Sloveniya terma jamoasi o'sha zaxirachilar davrida liderlardan bo'lgan. O'yinlar soni bo'yicha Sloveniya terma jamoasida 2-chi o'rinda. Terma jamoada o'tkazgan o'yinlar soni bo'yicha va u o'sha tarixiy jahon chempionatida qatnashgan, o'sha tarixiy Yevropa chempionatida qatnashgan, Sloveniya uchun tarixiy va hozirda yordamchi murabbiy sifatida ishlayapti va qaysidir ma'noda mana shu javob uchrashuvida ikkinchi ya'ni o'zgarishlar, o'yinga ta'sir qilishlar bularni o'sha Vlado bilan Alesh qil amalga oshirganini ham ta'kidlab o'tish kerak, ya'ni bor Katanisning o'rnida ishlaydi. Endi baribir yigitlar o'rganib qolgan, Katanis ali vajohat bilan chiqib kelib ko'rsatmalar beradi, balki shu narsaga o'rganib qolishgandir. His etildi bu narsa. Endi Tojikiston bilan o'yin final. Tabiiyki, Eron bilan bo'lsa kerak, endi Eron yana ikkinchi o'yinni kutyapti Qirg'iz Respublikasiga qarshi. Yana
Ya finalga menga qiziq bo'layotgani final nima bo'ladi? Tojikistonga qarshi balki yana eksperiment ko'ramiz. Ya rostan ham eksperiment qilinsa kerak. Endi yoshlarga ko'proq yana imkoniyat berilsa kerak. Baribir chiqib bo'lganmiz birinchi o'rin bilan. Shuning uchun Eron ham chalg'atish bo'ladi. Buni bir uchta darkim. Ya rostan ham ko'pchilik futbolchilarni muxlislar o'zi uchun kashf qildi. Yana kimlardir bo'lar ekan u degan gaplarni ham eshitdi. Masalan, shu Oston Rinovni terma jamoada bunaqa yorqin o'yinlarni barcha sog'inib qolganlar bor. Yaqinda o'zi shu Navbahordagi qilgan ishlarini mana terma jamoada ham qila olishi mumkinligini ko'rsatdi va undan tashqari Iskandarovni ham baribir kelasi ham Navbahorda bo'lganligi uchun o'zi Navbahorda Iskandarov ham yaxshi formada bo'lib turgandi. Jahon chempionati nasib qilsin inshaalloh, lekin Osiyo chempionatiga mana shunaqa formada borishsa bu qo'shimcha yana qurol bo'ladi. Faqat bizda endi asosiy ishonganlarimiz ikkita futbolchidan tashqari endi o'sha Erkinovni ham aytsak bo'ladi. Ular ham zo'r qo'shilishdi va ayrim qurollarimiz ko'paydi deb o'ylayman Arsenallar. Shu uchlik birinchi golni yuzaga keltirdi. Shu ikkinchi o'yinda undan tashqari o'sha Iskandarov ham bar markazda ham ancha yaxshi formada bo'lib turganligi ko'rindi. Keyin yana bir narsa sal muxlislar oldin jismoniy holatimizdan ko'p norozi bo'lishardi. Bu safar unaqa e'tirozlar bo'lmadi. Ya'ni dinamika ko'rdik kerak paytda. Balki ayrim epizodlarda sal temp sekinlashgandir, lekin kerak paytda o'yin tempini futbolchilarimiz bemalol ko'tara olishi mumkinligini, raqibga temp taklif qila olishi mumkinligini ko'rsatib qo'yishdi. Va 3-chi o'yinda kutayotganim ko'proq shu misol uchun U20 terma jamoamizdagi futbolchilarni balki ko'rarmiz. Yana qanaqadir eksperimentlar qilinsa kerak. Ikkinchi o'yindagi ayrim qiyinchiliklar balki aynan Katanisni deb bo'lgan bo'lsa kerak deb o'ylayapman. Baribir qattiq qo'l inson ketsa sal o'zini odam bo'sh qo'yadi. Balki shu ham sabab bo'lgandir. Ta'sir qildi shu ham. Mana yaxshi Hasan eslab o'tdi. U20 terma jamoasidagi ikki vakilimiz birinchi uchrashuvda zaxiradan tushgan edi. Ikkinchi uchrashuvda esa Abduqodir Husanov to'liq o'yin o'tkazdi. Juda ham bir ishonchli harakat qildi, ko'pchilikdan maqtov eshitdi. Jamoadoshlari ham qo'llab-quvvatlashdi. Yaxshi, o'ziga ishonchi yuqori darajada, xotirjam o'ynadi. Ko'pchilik bosim ostida, Bunyodkor stadionida ko'tara olmaydi-da bunaqa bosimni. Lekin Abduqodir juda ham sovuqqonlik bilan harakat qildi. O'zi kamtarligiga, taligi ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoqlarda o'zini iloji boricha chetroqqa olib qochadigan, lekin maydonga tushganda umuman boshqacha yondashuv bilan harakat qiladigan yigit. U hayron qoldirdi, yaxshi ma'noda hayron qoldirdi. Keyin o'sha Ostonning ikkinchi taymini o'zgartirib yuborish. O'zi qiziq, mana Iskandarov ham kechib ikkinchi golni hal qildi deyishimiz mumkin. Oston birinchi golni hal qildi, Hojimat endi doimiy jalb qilinadi. Oston bilan Iskandarovning terma jamoaga chaqirilishi ikki xil tarixga ega-da. Oston hatto klubi bo'lmagan paytda ham Katanits uni ko'rardi-da, talantini ko'rardi, bilardi. Bu bola sal to'g'ri yo'nalish berilsa, haligi oddiy aytganda yorvoradi o'yin payti. Va shu narsa hozir mana yuzaga kelyapti-yu. Iskandarov ishonch qozonishi uchun ancha mehnat qilishiga to'g'ri keldi. Isbotlab chempionatda o'tgan mavsum eng zo'ri bo'lib, yana bu mavsum ham yaxshi o'ynab turib, bitta yig'inga chaqirilganda mashg'ulotlarda o'zini ko'rsatib va mana u birinchi uchrashuvda Ommonga qarshi asosiy tarkibga tushdi. Ikkinchi o'yinda ikkinchi taymda tushib turib o'yinga burilish yasadi deyishimiz mumkin. Ya'ni baribir murabbiylarning yondashuvi ham farq qilar ekanda, bitta o'yinchi talanti uchun kafolatlangan terma jamoadagi joyi, chunki hamma ko'rib turibdi uni talantini va nihoyat u ishlashni boshladi va hamma endi isbotlayaptiki u shunchaki dahshat. Ikkinchi variantda zo'rligini bila turib, lekin mehnat qilish evazigagina terma jamoaga jalb qilish. Yana qaysi futbolchilar sizda pozitsiya e'tibori bilan ham shunaqa bo'lganda, ana Kamerun bilan o'ynaganda shu savolni berishgandi Katanisga, nima uchun chaqirmayapsiz deyilganda, u yakka kurashlarda iloji yo'q deganda, ya'ni noto'g'ri gapirmagan, ammo O'zbekiston chempionatidagi o'yinni ko'rmayapsizmi deganda, ko'ryapman-u, hozir shu futbolchi kerak degan tarkibga. O'z bosh murabbiyni, ayniqsa xorijdagi murabbiyni mana shu pozitsiyasini men oqlagan bo'lardim. Kuper ham kelganda shunaqa qilgan. Birinchidan futbolchilarni ikir-chikirgacha bilmaydi. U asosiy tarkib tuzib olmaguncha yo'lga chiqa olmaydi-da. Aniq bo'lishi kerak uning uchun. Masalan, Babayan yoki Qosimov, Abramovlar murabbiy bo'lsa, ularni yondashuvini bilamiz-ku. Hamma bilaman deydi.
hammani biladi, ya'ni hammani bilgan murabbiylar unaqa haligi tekshiruv boshqacha bo'ladi, nazorati boshqacha bo'ladi va yo'nalishi boshqa. Xorijlik murabbiy oldin asosiy tarkibni tuzib olmaguncha qiyin bo'ladi va asosiy tarkib tuzib olish uchun ideal vaqt ham bo'ldi. Kataniski hech narsa yo'q, mas'uliyat yo'q, o'rtoqlik o'yinlari zo'r o'yinlik o'tkazib berishdi. Buning uchun Katanis o'zi ko'proq rahmat deyish kerak. Mana shuni tashkil qilib berishganiga va mana murabbiyning qo'lini ham ko'rayotganimiz yaxshi. Men yordamchilarni ham qo'li bor deyapsizlar-u, lekin Katanis orqali qilinyapti-da bu ishlar. Katanisni qanaqadir ruxsati bo'ladi, boshqa bo'ladi. Mana shunaqa paytda endi murabbiyning qo'li borligi ertindan o'sha Kuper ham birgina o'zgartirishi bilan o'sha umman bilan o'yinni qutqarib qo'ygan-ku. O'shanda Eldor Shomurodov bizni hozirgi Eldor Shomurodov kashf bo'lgan edi. O'sha Ikrom Aliboyev bilan tushgan chap qanotdan hujum qilib turib gol urishgan. Shunaqa yurishlargina ertaga katta musobaqalarni qutqarib qoladi bizdan. Chunki teng ketayotgan paytda nimadir o'zgartirish kerak edi. Avstraliya bilan o'sha narsaga Kuperni salohiyat bilmadim, yetmaganmi, hech narsa qila olmadim. Vaholanki teng o'yin oxirigacha borgan penaltilar seriyasida yutqizganmiz. O'sha o'yinda yana bir shunaqa yurish kerak bo'lgan. Hozir menimcha Katanis yaxshi qilyapti deb o'ylayapman shu narsalarni. Hali qattiq turganligi ham bir futbolchiga munosabati bunaqa yo bir futbolchiga munosabati bunaqa o'zi biladi-da. Uni qarash shunaqa. Agar misol uchun hozir kim edi? Iskandarov. Iskandarovga shunaqa yondashganligi men oqlagan bo'lardim. Qaysi tomonlama Iskandarov agar haqiqatan ham terma jamoaga intilish kelsa, shunaqa qilsinki haqqini tortib olsin deb turib munosabatda bo'lganda, lekin Oston O'runovga unaqa bo'lmasdi. Oston O'runov tabiatidan kelib chiqadigan bo'lsak, o'ynam ham qo'yib yurishi mumkin, chaqirmasa o'zining ishini ham qilib yurishi mumkin, lekin ana u xarakterdagiga ham yondashdimmi deb o'ylayapman-da. Oxir mana haqli bo'lib kelganda ataylab ham qiladi ba'zilar. Murabbiylar, chunki atrofdan so'rasa, xarakter eng muhim narsa futbolda. Ancelottining katta yutug'i shu deyishadi, hamma xarakterga qarab yozadi. Siz bo'lsa Ser Aleks ham Kantanaga qilgan munosabati, kim bu yerda Gigsman Skolsi jahl chiqardi. Ular tinimsiz mehnat qiladi, Kantana xohlaganini qilib yuraverardi. Gapirishgan-ku, oxir jahl chiqib ketdim, nimaga degan. Kimlardir erkatoy bo'ladi va ularga boshqacha yondashuv kerak. Bu o'zi erkatoylik emas o'zi aslida. O'sha xarakterga mos yondashuv deb o'ylayman. Individual yondashuv. Va himoyaga yangi futbolchilarni qo'shilayotgani ham bu bizni himoya shakllanib qoldi deb o'yladik-ku oxirda. Hech hujum chizig'i yarim himoya anaqa o'ngdan miyot yarim himoya sal boshqacharoq bo'lib qoldi. Oldinlari Qosimov, Ahmedov, Server hammasi markazlashgan markaziy himoya edi. Butunlay qanotga o'tib ketib qoldi. Jalol Masharif chiqqandan keyin markazda juda to'p bilan qanaqa harakat qiladi? Buzuvchi futbolchilar, tajovuzkor futbolchilar to'pni olib qo'yadigan Hamro Bekov ham, Shukurov ham hammasida, lekin ular server emas, odil emas. Aniq o'yin usulidan kelib chiqadigan bo'lsa. Jamshid to'proq server. Shuni tarbiyalagan ham bo'lishi mumkin. Mana shu tomoni bor. Va himoya shakllandi deb o'ylaganimizda murabbiyning asosiy ishi tonusni ushlab borish u terma jamoa bosh murabbiyi nima qiladi? Hozir bo'ldi, mana shu asosiy jamoamiz desa ham dabdala bo'lib ketishi mumkin ertaga. Ha bo'ldi, biz o'rnimiz almashmaydi deb turib Pep maqoyotibdi. Pep oxiri darvozabonni 2 marta, 3 marta Artegani qo'yib turib almashtiruvdi. Final qahramoniga aylandi-da Ederson. Darvozabonga aylandi o'sha kuni. Birinchi marotaba ko'zingiz. Shuning uchun o'ylashimcha himoyachilarni ham yoshlardan qo'yayotganligi ana asosiy tarkib o'yinchisi bo'lgan futbolchilar tonus tushib turadi. Sal ko'zini ochadi, orqadan xalloslab kelayotganini biladi raqobatchi. Mana shu tomondan qoyil, ya'ni agar bir aliga murabbiylik etikasi nuqtai nazaridan keladigan bo'lsak, Katanis to'g'ri qilyapti. Ko'p ishlar. Endi aliga tanqidiy tomonlarni bilmadim-ku, chunki o'rtoqlik o'yinlardan bu narsalarni qidirish noto'g'ri ham bo'ldi. Keyin yana bitta jihat bo'yicha terma jamoada yaxshi tomonga o'zgarish borligini ta'kidlab o'tish kerak. Balki bu o'rtoqlik o'yinlarining natijasidir, chunki Boliviya, Venesuela juda bir ali qo'pol, keskin o'yin namoyish etishdi va ularga imkon qadar bas keldi. Endi bitta g'alaba, bitta durang, imkon qadar kurashlarda oxirgacha ishlashdi yigitlar. Men ko'ryapman-da, har bitta o'yindan keyin kimnidir oyog'i qonagan, ko'kargan, mikro jarohatlar deyarli har bitta o'yindan keyin. Va kecha Turkmaniston ham anchagina jangovar o'ynadi. Yakka kurashlarda umuman Osiyo chempionatida yaxshiroq o'ynadi.
maydonda bitta tarbda to'p uchun jang qildi-da, Turkmaniston jang qildi va bizning yigitlarimiz bunaqa atletik futbolga ancha tayyor bo'lib qoldi. Ancha pishdi deymiz-ku, ancha pishib, hozir yakki kurashlardan qochmasdan har bittasi oxirgacha jang qilyapti va yana bir qiziq tomoni o'sha Ummon bilan uchrashuvda endi Katanisni o'zi hammasini nazorat qilib turib shu qadar ishondiki, o'z tanlagan sxemasiga ham rejalariga shu qadar ishondiki, u aytdi, endi shubhalandi-da ko'pchilik Masharipov va Oston. Balki ular qaytib turib biz ichkaridan tez hujumga o'tish sxemasini yo'q, Katanis ta'kidladiki, ikkalalaring oldinda qolasan, bo'ldi. Qaytma. İkita hujumchi bilan o'ynayapmiz. İkita hujumchi bo'ldi. Shuning uchun psixologik shuni qabul qil degan ma'noda va ular qoldi va o'sha yerda yondirdi. Raqib jarima donchasi ichida. Ya'ni bizga ham bu surpriz bo'ldi. Endi ko'ramiz hozir keyingi uchrashuv. Endi asosiy Eron, Eron ham asosiy tarkibi bilan kelgan, hamma yulduzlari bilan kelgan haqiqiy jang bo'ladi, final bo'ladi. Eronga qarshi boshqacha bo'lishi mumkin emas. Raqobatimiz uzoq yillar davom etyapti. Nimalar kutyapsizlar bu o'yinda? Eron bilan o'ynasa bo'ladi, deb o'ylayman. Hozirgi holatimiz to'g'ri, baribir Eron shu yirik hisobda yutdi raqibini. Men jahon chempionatiga saralashdagi o'yinlarni sharhlagandimda, o'shanda Koreya yutib ketgandi Eronni. O'shanda baribir Eronda ham ozgina orqaga ketishni sal ko'rdim. Chunki baribir uzoq davom etadi-ku saralash. Saralashni boshida Eron qanaqadir qo'rqinchli ko'ringandi, lekin hozirgi holatda Eron jismoniy taraflama Koreya undan kuchlidek. Ayolimda o'sha Yaponiyani ham ko'rdik jahon chempionatida, Saudiyani ko'rdik. Ular qandaydir sal yetib olgan yoki Eron orqaga ketgan. Eronda asosiy rivojlanish ba'zan bo'ladi, tizimli. Tizimli rivojlanish bo'ladi. Bu Yaponiya, Koreya, Avstraliya, Eronniki baribir qanaqadir foizi Karlush Keyrushni hissasida turadi-da. Uni aksiyasi bor ko'proq mana shu rivojlanishda va ular uzoq yillar Keyrushni o'rganib qolishdi, Keyrushni futboliga. Murabbiy ko'targan jamoalar murabbiy ketgandan keyin bar qanaqadir masalan Manchester Unitedni ko'radigan bo'lsak, Arsenalni ko'radigan bo'lsak, inqiroz bo'ladi. Mana keyin joyiga tushib olishi mumkin. Erondagi tizim futbolning rivojlanishi Saudiya chalik ham emas, Yaponiya, Koreyani gapirmasa ham bo'ladi. Eronda futbol juda ham yaxshi ko'rishadi. Eron bizga o'xshab ketadi ko'proq. Faqat atletikroq futboli va juda ko'p futbolchilari ekspert bo'lgan. Lekin Hasanni gapiga qo'shilaman. Oldingidagi Erondan juda bir farqimiz kattarib ketmadi. Buning ustiga Eron ozgina tushgani hisobiga biz bitta murabbiyni qo'l ostida ancha shakllanganimiz vaziyatni tenglashtirgan ham bo'lishi mumkin. Hali o'yin bilmaymiz. Lekin o'sha kuni haliga bu Eronku kafani bemalol shunda chapoyot uchib ketadi degan xavotir bo'lmasligi kerak. Keyin baribir o'zimiz muxlislarimiz qarshisida o'ynaymiz. Muxlislar qo'llab-quvvatlashi baribir qo'shimcha yana bonus bo'ladi deb o'ylayman. O'z futzalni ham misol keltirmoqchiman. Futzalda ham Yaponiya yutib ketdi. Xarakter, ya'ni Eron shunaqa bemalol o'ynagan paytda, ya'ni emotsional holatda agar xotirjam bo'lsa, yutib ketadi. Uncha-muncha jamoalarga qarshi o'yinda yutadi. Salgina xavotir, qanaqadir sarosima boshlansa, Eron ham juda ko'p individual xatoga yo'l qo'yadigan odati bor ekan. Jahon chempionatida ham ko'rdik. O'sha narsaga sal muxlislarimiz sal yordam berishlari kerak bo'ladi menimcha. Agar xotirjam o'ynasa, baribir individual mahoratli futbolchilar ularda ham ko'p. O'sha Tarimi yaqinda Milanga ham o'tishi mumkinligi aytilyapti. Top jamoalarda, top chempionatda o'ynaydigan futbolchilar albatta bunaqa paytda to'purar bo'ldi shekli Portugaliyada. Shuning uchun ham, ya'ni hujum chizig'i baribir ancha kuchlidi. Qolgan chizig'idagi o'sha himoya chizig'i, yarim himoyadagilarni sal, lekin bosim evaziga menimcha xato yo'l qo'yishga majbur qilsa bo'ladi. Jahonbaxsh, Tarimi, Azmun. Azmun ham Osiyoda eng kuchli uchliklardan-da. Hatto Koreyadan kuchlidek, chunki Koreya bilan o'zaro o'yinni ko'rganimda top jamoada, top chempionatda o'ynaydigan futbolchilar Eronda ko'proq ekan deganimda. Koreyadan ko'ra. Bittasi ham Ronaldo bilan o'ynab yetdi bir jamoa. Yana qiziq holat, o'sha boya bir sidir aytib ketdik. Eronga qarshi yigitlar asrab qo'yilarmikan, chunki Eldor mana deyarli 90 daqiqa emas, o'yin oxirigacha kurashdi, harakat qildi. Endi Masharipov ertaroq ayab olib qo'yishdi murabbiylar. Sayfiyevni o'ynatishmadi umuman, keyingi uchrashuvga asrab qolishdi. Ya'ni
Tojikiston bilan o'yin. Guruhdagi 3-uchinchi uchrashuv bu ham derbi. Endi bar natija e'tibori bilan biz chiqib bo'lganmiz-da. Menimcha shu tomoniga qarashadi. O'zbek murabbiy bo'lganda derbini o'ylardi bo'lmayman. O'zbekistonda tug'ilib, O'zbekistonda o'sgan. Katanisga unaqa derbi, boshqa narsalarni kimdir tushuntirmasa boru, unaqa jiddiy qabul qilmaydi bo'lmayman. Qolaversa, Katanis ya'ni turnir oldidan o'tkazdi. Hali bitta ham uchrashuv o'tkazilmagan paytda matbuot anjumanida bu musobaqada hammaga imkon beriladi deb qo'ygan. O'sha endi hozir shunaqa ham qilish kerak-da. Bilib turibdi-ku, shunga gap shunga boryapti-ku. Qolaversa, mana kecha o'ynadik, bugun tiklanish, haligi mashg'ulot sal yengilroq rejimda o'tadi. Ertaga o'yin oldi mashg'ulot va uchrashuv. Aniq endi 3-chi tarkib tushar ekan hali. 3-chi uslub tushishi mumkin ekan. Hali Boltaboyevlar sinovdan o'tkazilmaydi. Menimcha, ha, rotatsiya bo'lsa kerak katta ehtimol bilan. Demak, faqat shu endi hazil ma'nosida-ku, o'yinni rejasini sal boshqacharoq qilinsa bo'lar ekan-da. 14-chi iyunga finalni qo'ysa, 2 gol urib berar ekan-da, Shomurod. Ha. Chunki qanaqa rejalashtirib chiqishi mumkin va 2 gol urishi mumkin. Keyin bitta-bitta tabriklashi mumkin Qoyir. Eldorga minnatdorchilik bildiraman alohida. O'tgan yili Masharipov bu ishni amalga oshirgandi. Lekin qizi bilmaydi hali. Shuncha voqeaga sabab bo'layotgan. Bir yosh kelajakda bilib oladi. Chunki u tarixda qoldi. Kelinglar, u 41 ekan-da yoshilar. Muxlislarga eslatib o'tmoqchiman, keyingi uchrashuv 17 iyun kuni o'tkaziladi Bunyodkor stadionida 20:30. Qulay payt bo'layapti, ishlarni tugatib borib, maza qilib, hordiq chiqarib stadionda futbol ko'rish uchun raqibimiz Tojikiston derbi bo'ladi. O'zi mana kecha ham Turkmanistonga qarshi uchrashuvda juda faol muxlislik qilishdi. Jamoa his qildi, xursand bo'ldi va aytishdiki, keyingi o'yinlarda yana kutamiz muxlislarni deb fikr bildirishdi. Va aynan stadionda tomosha qilgan muxlislar kecha yutdi birinchidan. Ikkinchidan Oston O'runovning jonli performansini ko'rishdi. Dahshat. Stadionda ko'rganlar aytishdi demanga. Uydagilar kelib turib, ost birinchi gapi shu bo'ldi. O'runov ko'rmadi stadion. Shuni qilib tashladi-da, keyin men O'runov pas bermadimi deb turibman-da. Endi sal boshqa joyda edim, sal yumush bilan. O'runov pas berdi deb o'ylagan ekanman. Anaqa bergan, erkini bergan ekan-u. O'runov birdaniga o'zgartirib yubordi hammasini. O'sha nostandart qaror kerak bo'lganda zo'rdi. Ha, 2-3 ta o'yinchini doim yonida olib yurdi. 2-3 tasi bilan bemalol aldab driblingga kirishib, kurashdi, oldirib qo'ygan to'pini yana qaytib olib turib, mana shunday markazni o'z qo'liga oldi darhol. Bu o'shnaq futbolchilar zaxiradan tushsa juda qiynab tashlaydi. Hali 50 daqiqa ko'nikkan ham bo'ladi-yu raqib. Hali xotirjamlikka, bir xillikka birdaniga tushib, ham charchog'ini hisobiga driblinglar muvaffaqiyatli chiqadi, ham boshidan uni o'rganishmaganini hisobiga ham xohlagancha harakatini amalga oshirish mumkin-da. Plus hali hech kim uzoqdan tepmaganda Oston tushishi bilan 35 metrdan tepib darvoza to'sinni nishonga oldi. Ya'ni o'sha muxlislarning tashrifiga menimcha yana bir sabab bo'lyapti, o'sha U23, U20 o'sha terma jamoalarimiz sal muxlislarni qaytarib berishdi deb o'ylayman. Ya'ni stadionlarga va bu ham baribir ta'sir qilyapti. Chunki aynan futbolni qanaqadir sog'inib qolgandi muxlislar, ya'ni mana shunaqa katta musobaqalarni ham sog'inib qolishgan. Buning ustiga o'rtada oralig'da O'zbekiston terma jamoasi o'ynamadi ham 3-chi bosqichda. Bunga ko'nikmagan edi o'zbek futbol muxlislari. Baribir har doim eng muhim e'tibor beradigan shu 6 ta o'yini bor edi. 5 ta o'yini. Guruh bosqichida uydagi o'yinlarga tushardi. 5 ta va play-off bilan 6 ta. Play-off bo'lardi anaqa bizda. Ko'pincha play-off bo'ladi. Bahrayn bilan. Bahrayn. Yordaniya. Yordaniya. Bu safar lekin Avstraliya bilan bo'lardi. Qiyin bo'lardi. Avstraliya bilan Osiyo Kubogida gaplashamiz. Terma jamoa haqida batafsil to'xtaldik. Endi jahon futboliga o'tsak ham bo'ladi. Terma jamoamizga omad tilaymiz. Yana bir marta muxlislarni chaqiramiz 17-chida Tojikiston bilan uchrashuvga. Yevropada terma jamoalar FIFA klublaridan foydalangan holda ba'zilar o'rtoqlik o'yinlarini, ba'zilar millatlar ligasi. Endi millatlar ligasi rasmiy maqomga ega o'rtoqlik o'yini emas, biroq o'sha muxlislarning e'tibori jihatdan go'yoki o'rtoqlik o'yindek qabul qiladi. Sababi mana yarim finallar
Kecha boshlandi, bugun davom etadi. Bugun dahshat Ispaniya Italiya, kecha super o'yin bo'ldi. Niderlandiya Xorvatiya o'rtasida qo'shimcha taymlar. Bular hammasi rasmiy, bular hammasi kubok titul uchun kechayotgan uchrashuvlar. Shuning uchun bugungi o'yinni ham o'tkazib yubormay, lekin bizning birinchi mavzuimiz kechagi uchrashuv Niderlandiya Xorvatiya. Meni shaxsan Luka Modrich hayron qoldirdi. Jahon chempionatidan keyin ko'pchilik bo'ldi endi Modrich ketsa ham bo'lar ekan deyishgandi. Yo'q, u nafaqat ketmadi, u yana liderlik qildi. U yana gol urib, assist ham bo'ldi shekilli. Yo, o'yinni zo'r o'ynadi. Assist ancha bo'lmadi-yu, lekin o'yinni rostana boshqardi. Haqiqiy dirijor bo'lib berdi markazda. 120 daqiqa o'ynadi, o'zgarishsiz. Shunisiga qoldim. 120 daqiqaga endi kuch yetmasa kerak bo'lganim. Hammadan ko'ra ko'p yugurgan futbolchi va oxirida o'yin taqdiri hal bo'lgandan keyin zaxiraga olindi. O'z bitta narsa aytmoqchiman, shu CAF Cup, ya'ni CAF Nations Cup hamda UEFA Millatlar Ligasi ham. Endi futbolchilar jahli chiqyapti, ko'pchilik murabbiylar ham aytayapti, sal futbolchilar charchash kerak, biz ham odammiz deyapti, lekin muxlislar aynan mana shu Millatlar Ligasi tashkil qilinganiga mana endi menimcha rahmat aytishsa bo'ladi, chunki bu yozda hech qanaqa turnir yo'q edi. Shu Yevropa chempionati yoki jahon chempionati yo'q yoki olimpiada yo'q. Shuning uchun sal bo'lsa ham kattaroq bir turnir, ya'ni vazn bosadigan, tosh bosadigan bitta turnir vazifasini bajarib berdi va mana bunday o'yin bilan boshlanganligi menimcha muxlislardan ancha xursand qildi. Endi biroz o'yinni o'ziga shu to'xtalib o'tsam, Niderlandiyada murabbiy o'zgardi, Kuman keldi. Louis van Gaal murabbiylik qilgandan keyin o'sha Kuman kelib, birinchi Fransiyaga 0-4 hisobda yutqazib qo'ydi, undan keyin Gibraltarni yutdi. Sal endi hujumkorroq o'ynaydi Gollandiya, ya'ni Niderlandiya jahon chempionatida juda pragmatik o'ynayotgandi deb o'sha tanqid qilinganida, ammo o'sha Niderlandiya bo'lganidan menimcha yaxshiroq. Bu Niderlandiya na bir pragmatik o'ynadi, na bir juda hujumkor o'ynadi. Qanaqadir hali juda ko'p ishlanish kerak bo'lgan jihatlarni ko'rdim va himoyada Van Dijk hali ham qanaqadir o'zini yo'qotib qo'ygan. O'sha Harry Maguire sindromi hali ham bor. Shunda bilinib turibdi. Undan tashqari De Ligt ham yo'q edi bu uchrashuvda. Himoyada baribir katta muammolar bo'ldi. Xorvatiyada ham tarkibda muammolar bor edi. Hujumda Livaya o'ynamadi. Qiziq bitta holat bo'pti. Livayani o'ynamasligiga sabab muxlislar jamoani Riyekadagi o'sha mashg'ulotida maydonga tushib kelishgan va mushtlashuv bo'lib ketgan. Livaya eng qizig'i Xorvatiya chempionatining eng yaxshi to'pirari bo'libdi, eng yaxshi assistenti bo'lgan, juda zo'r statistikada bo'lgan. Hamma umid undan bo'lgan hujumchi sifatida. Mana shu musobaqaga ozgina qolgan paytda bu o'sha hodisa ro'y berishi oqibatida u terma jamoadan o'sha arazlab ketgan. Va buning oqibatida Kramrich o'ynadi hujumchi sifatida. Lekin Kramrich yaxshi taassurot qoldirdi. Pashalich, Kramrich va chap qanotda Ivan Ushits o'ynadi. Hujumdan ko'ra lekin baribir yarim himoyadagilar ko'p narsani hal qilib berishdi. Xarakter ko'rsata oldi ikkala terma jamoa ham. 90+5-daqiqada Niderlandiya yutqazib turgan joyida bo'ldi, o'yin taqdiri hal bo'ldi deb turgan joyimizda butun o'sha tarkib bilan hujumga o'tdi, darvozabon ham bor. Hozir qo'shib edi shu joyda boya assist emas, penalti ishlagan. Ha, penalti ishlagan. Yana bitta golga sababchi bo'pti, ya'ni. O'sha xarakter lekin baribir Xorvatiyada kuchliroq, buni bilamiz. 120 daqiqadan o'ynashga o'rganib qolgan jamoa penaltilar seriyasigacha amallab olib borsa bo'ldi. O'sha ayg'ovi degan so'zni ko'p ishlatardik. Xorvatiyani ayg'ovi bu penaltiga olib borish raqibini va bu yog'iga keyin mag'lubiyatga uchratish. Lekin bu safar qarasa shart emas penaltiga olib borish. Shundoq ham men taqdirini hal etib oldi. Eng qiziq ruhiy ustunlik o'zi Niderlandiyada edi, biroq ekstra taymlarda buni tortib oldi Xorvatiya. Va g'alabaga baribir loyiqroq edi o'z o'yin davomida. Keyin yana bitta yo'qotish Gvardiola yo'q edi Xorvatiyada. Himoya chizig'ida ham sal ikkala jamoada ham shuning uchun muammolar bo'ldi. Bitta tarafda De Ligt, bitta tarafda Gvardiola yo'q. Hujum chizig'ida Livaya yo'q Xorvatiyada. Niderlandiyada Depay yo'q edi. Depay ko'proq menimcha kerak bo'ldi Niderlandiyaga, chunki qolgan futbolchilar Feyenoordda chempion bo'lgan futbolchilar joriy mavsum Eredivisiyada. Endi ko'pchiligi katta bir tajribaga ega emas. Misol uchun Xavi Simons o'ynab yuribdi. Simonsdan ko'p narsa kutilgandi o'z vaqtida Barselonada o'sha chiqib kelganda. Hali ancha xom ekan qolganlar. Depay pishib yetilgan, hozir Van Persidan keyin eng yaxshi ikkinchi to'pirar. Gakpoga ham ko'p mana shu narsa yetishmadi. Agar Depay ham bo'lganda, Gakpo ham bo'lganda, menimcha hujumda zo'r tandem paydo bo'lgan bo'lardi. Endi baribir o'sha asosiy tarkib chiqqan paytida men qaradimda Perishich mayli qanotda bo'lsa ham, lateral Brozovich, Kovachich keyin
Modric uchligini yoki to'rtligini ko'radigan bo'lsak, Xorvat yutsa kerak. Ya'ni bosh Galan terma jamoasida bunaqa balans yo'q-da. Bor futbolchilarni taniyapman. Ake yaqinda finalda o'ynadi. Yana boshqa futbolchilar bor. Lekin Gakpo yomon formada emas. Gakpo yaxshi ham o'ynadi o'zi. Lekin baribir Xorvatiya terma jamoasi butunroq ekan. Ya'ni yoki Xorvatiyada o'zi o'yinchi ham kam-ku. Kam, lekin yaxshi avlod. Hali ham o'sha avlod turibdi. Mana bitta Guardiola yo'qligi bilinyapti. Bir chizig'ini ketib qolyapti. Niderlandiyada baribir futbolchi ko'p. Hali ham masalan zaxiradan tushishi mumkin bo'lgan, hali terma jamoaga jalb etilmayotgan juda ko'p futbolchilarni yetishtirib chiqargan. Endi u yer konveyeru. Mana shu tomondan Xorvatiyani finalga chiqqani yaxshi bo'ldi deb o'ylayman. Ya'ni masalan Niderlandiya chiqsa nom jihatdan qizig'an bo'lishi mumkin, Italiya, Niderlandiya yoki Ispaniya deb, lekin Xorvatiya jang qiladi. Xorvatiya istalgan finalchiga muammo tug'diradi. Ya'ni finaldan kelib chiqib aytayapmanki, Xorvatiya chiqmaydi. Chunki o'z Xorvatiyani oxirgi imkoniyati so'rinish uchun. Modrich ham, ko'pchilik ham tugatadi yaqin orada. Yevropa chempionatiga borish hali so'roq ostida. O'sha menimcha oxirgi turnir ham bo'lishi mumkin Yevropa chempionati. Endi unda yutish juda qiyin bu Xorvatiyani. Ya'ni murabbiyni shu intervyusdan aytmoqchi edim. U ham sezib turibdi-da, o'sha gap tegida gap bor. Bu avlodni limiti tugayapti. Ko'pchilik futbolchilarni so'rin yutmadi. Kumush medal bo'ldi, bronza medal bo'ldi, lekin hali so'rin yutilmadi. Hozir Di Matteo'ga o'xshab turib xitob qiladigan payti kelibdi-da. O'sha Chelsea Chempionlar Ligasini olgandagi mashhur xitobi bor. Lekin eng qizig'i Niderlandiyada ham anchadan beri so'rin yo'q. Niderlandiya ham xohladi, baribir o'zining yurtida muxlislari qarshida bo'lyapti musobaqa. Lekin Xorvatiya ham xuddi o'zining uyida o'ynagandek o'ynadi. O'sha De Kuip stadionida eng qizig'i Niderlandiya hujum ko'tarayotganda bosim ko'proq eshitildi. Xorvatiyalik muxlislar ko'proq shu pressing qila oldi raqibga. Ya'ni Niderlandiyaga. Eng qizig'i Niderlandiya matchasi bo'layotganda ham xushtak ovozlar qilishdi-da. Shu darajada Xorvatiyadan ko'p muxlislar kelganligi yaqqol bilinib turdi. Yo'q, o'yin taraflama ham, lekin xorvatlar baribir sifatliroq ham o'ynashdi. Keyin murabbiylar almashinuvi ham jiddiy ta'sir o'tkazdi Niderlandiyaga. Masalan, Kuban o'tgan galgisida zo'r boshqarayotgandi. Umuman jamoa chiroyli o'ynayotgandi. Endi falsafa fanlar doktorini olib kelishdi, Van Galni. Jamoa qaysi mana orqaga ketmagandi, lekin o'zgarib ketdi-da, yana Kuban. Va Kuban juda muvaffaqiyatsiz, olovli, qanaqadir estegiz kelmaydigan darajadagi Barselonadagi mavsumdan keldi. Hamma hali noqulay joyda uchrashdi-da. O'shanda umuman Van Galni qo'ymasdan, bu Barselonaga ketmasdan davom etganda, bu Niderlandiya hozir ajoyib Niderlandiya bo'lar. Bari murabbiyga ham kerak edi, mana Katanisni aytyapmiz-ku. 1 yil ketdi, futbolchilarni shakllantirib olishga boshqa. Ikkita bir-biriga zitmasu boshqacha bo'lgan futbol murabbiylarini aralashtirib, Niderlandiyaning rahbariyatini o'zi terma jamoani susaytirib qo'ydi deb o'ylayman. Mana shuni ham Xorvatiya o'sha kelyapti-da, o'sha avlod bilan, o'sha Modrić bilan, o'sha Kovačić bilan, Brozović bilan. Brozović fantastik. Oxirgi payt mana Busquets sal boshqacharoq variantiga aylanib boryapti. Qolganim yaqinda 4 kun oldin finalda o'ynagan futbolchilar. Umuman eng ko'p mehnat qilganlar shular bo'ldi. Dumfries ham qolib qoldim, u ham finalda o'ynadi, Ake ham, ular ham tinmasdan o'ynashdi. Shu tonus muhimda hozir Yevropada futbolchilar o'rganib qoldi bu narsaga. Qaytanga ko'proq o'ynab yurganlar nomini to'g'dirish mumkin. Keyin yangi baribir nomlar o'sha kashf qilindi Niderlandiyada. Ko'p Mainers Atalantada porladi bu mavsum. Keyin Simmons chiqyapti. Hali ular to'liq integratsiya hali qila olishmadi men murabbiy tomonidan. Bu ham vaqt kerak. Simmons o'z chiqqaniga ancha bo'lgan, lekin endi 4-chi o'yinni o'tkazibdi-da. Yo'q, futbol sifatida hamma kutadi. Boshqacha hozir bosh jamoaga ham o'tish kerak o'zi. PSV'da ekan. PSV'dan o'tadi deyshatdi, qayergadir. Atletika Madridmi kimdir? Endi sal anaqa texnikasi bor, tezligi bor ekan, lekin hali ancha xom. Juda ko'p maqtalgan esa. Albatta kirib ketdi. Juda ko'p maqtalgan bu vaqtda. Mana shu yuz bilan ham qarib ketib, hali Benjamin Battinga o'xshab nimadir bo'lib ketadi shu odam. Xo'p, Modrić masalasiga oxirgi nuqtani qo'yib qo'yi. Assist ham qildi 3-chi golga. Petkovichga pasni Modrić bergan, yana bitta penalti ishlab, oxirida yana gol ham 3-ta golda ishtirok etdi. Niderlandiya o'yinchi. Qanaqa o'yinchi o'zi? Terma jamoa tarkibida eng ko'p o'ynagan. Ketmoqchi emas. Realdan yaxshiroq taklif kutyapti. Realdan yaxshiroq taklifdan tashqari o'zi bular Kroos bilan ishlab qolmoqchi tizimda.
bar markaziy futbolchilar, yarim himoyachilarda murabbiylik salohiyati ko'proq bo'ladi boshqalarga qaraganda, intellekt shulardan umid qilinadi o'zi. Busquets murabbiy bo'ladi deb o'ylaymiz. Modrich ham, bilmayman, Modrich g'alatiroq murabbiy bo'lsa kerak-ku. Ya o'zi, eng qizi Dalichning ikkinchi varianti bo'ladi. Dalich o'zi o'ng qo'lim mana u derkanda. Menimcha Dalich buni o'ng qo'li yo'q. O'ynovchi murabbiy. Lekin haqiqatan ham Real tizimida qolishi mumkin. Kelajak uchun balki Krossdan direktorlarga o'xshaydi. Murabbiy bo'lib qolmaydi. Aristokrat. Men qaytaring Krossdan murabbiy chiqadi deb o'ylayman. Haligi bir ikkita joyda Ancelottiga ham ko'rsatmalar berdi. Yaxshi matbuot anjumaniga berishi mumkin. Juda aqlli, boshqa-yu. Modrich baribir intellekti kuchliroq-da futbolchi sifatida. Yaxshi bahs lekin shu. Kim zo'rroq, Modrichmi, Krossmi? Ya'ni Modrich zo'rroqligi aniq, oltin to'p olgan futbolchi sifatida. Futbolchi sifatida ha, ya'ni o'ylovchi futbolchi sifatida o'ylovchiligi murabbiyligiga ham ta'sir qiladi. Keyingi seriya murabbiylikda intellektu baribir ko'proq fikrlash. Men lekin Kross deb o'ylayman. Men ham aynan texnik jihatdan Modrich, lekin men Kross shu Salihamidze shular direktorlar bo'lib ketadi, mana shunaqaroq joylarda yuradi. Ha, yanada ko'proq haligi kattaroq ish, Maldini misol uchun Maldiniga o'xshab turib, ishda degandek, murabbiylikda bitta muvaffaqiyatsizlik odamni sindirib qo'yishi mumkin. Murabbiy sal boshqacharoq xarakterli bo'ladi-da. Kross sal sabrli ham bo'lishi. Kross boshqacharoq, misol shu yerda tugataman, 33 yoshda ketaman dedi. Ha, shunaqa xotirjamlikni yaxshi ko'radigan inson ekan-da, o'z hayot tabiatdan. Pikka chiqqanda terma jamoadan ketib yubordi. Bavariyada ham bitta gap bo'lgan, ketgan bo'ldi. Pep ham shuni orqasidan ketgan. Men Krosssiz o'ynamayman deb. Lekin u bunaqa bosimlarga o'xishi yo'q. Shuning uchun ham Kross o'zicha istamasa kerak murabbiy bo'lishdi. Endi biz kutyapmiz-ku, lekin o'zini tabiatidan kelib chiqsak, bo'lmasligi ham mumkin. Katta ehtimol. Bugun ikkinchi yarim final Italiya-Ispaniya yoki Ispaniya-Italiya. Retro formada tushar ekan. Ispaniya-Italiya. Retro formadagi Italiya. Hamma sog'ingan Ispaniya. Bu o'yin har doim qiziqarli, juda ko'p finallar, juda ko'p qiziqarli qarama-qarshiliklar bo'lgan ular o'rtasida va hozirgi holati qanday? Ham qiziq, chunki Italiya va Ispaniya futboli o'zi ko'p solishtiriladi, chempionati ham, terma jamoalari ham haligi intrigani oshiruvchi faktorlar ko'p. Xayrli kelsiz, bu uchrashuvga sharhlovchi sifatida kirasiz. Nima ma'lumotlar bor? Qiziqarli. Endi o'zi Italiya, Ispaniyaga juda ma'lumot ham to'plash shart emas har doim. Lekin oldingi 2012-yilgi Yevropa chempionatida 2 marta uchrashgan ular. U paytdagi to'qnashuv bilan hozirgi mana bu 20-yilgi Yevropa chempionati yarim finaldagi to'qnashuv, hozir to'qnashuv farq qilsa kerak. Sababi unda yulduzlar o'ta ko'p edi. Italiyada ham Pirlolar bor edi. Juda kuchli edi. Oxirgi yulduzli Italiya o'sha edi. Men Yevropa chempioni bo'lgan bo'lsa ham 20 yil Chiesadan boshqa hatto Buffon ham ketib bo'lgandan keyin chempion bo'ldi. Hozir bu jamoalar g'irt murabbiylar jamoasiga bo'ldi. Ayniqsa Luis Enrique mutlaqo barsalashtirib yubordi. Biz ko'rdik Yevropa chempionatida hattoki jahon chempionatida ham yomon o'ynamadi. Barsa bilan ko'ra chiqib ketdi. Germaniyaga qilgan ishini, jabrini tortdi deb o'ylayman. Italiya jahon chempionatini o'tkazib yuborib, hozir mana shu turnirdan boshqalariga qaraganda motivatsiyasi kuchliroq bo'lib olmoqchi. Italiyada ko'proq haligi anaqa bor, xohish bor. Ispaniyani bilmadim nima isbotlash, lekin tarkib Ispaniyada kuchli. Bari yulduzlar ko'proq va bir-birini yaxshiroq taniydigan futbolchilar. Italiyada Yevropa chempionatida ham o'sha fikrimda qolaman. Finalga Ispaniya chiqish kerak edi. O'shanda Italiya chempion bo'lgan Angliya bilan, lekin yarim finalda bunaqa Ispaniya yo'q edi. Ispaniya musobaqaning eng zo'r jamoasi edi o'sha yili. Yosh edi-da hali. Va jamoa ham boshqacha edi. 70% to'p nazorat, bittagina xato, o'lmo'li rasvo qilib tashlaganda shuncha vaziyatda-da futbol nuqtai nazaridan u kuni yutish kerak edi. Va Angliyani ham finalda bemalol yutardi deb o'ylayman. Endi hozir vaziyat unaqa emas mutlaqo. Hozir yangi murabbiy faktor xalaqit berishi mumkin. Hasanda unaqa fikr emas. Biz boshqa dasturda ham ozgina gaplashamiz. Yo'q, lekin men o'rganib chiqdim, o'sha Luka Della Fuente, Fuentesmida. No name-di. Yoshlar bilan yaxshi ishlaganligi uchun ko'p narsa kutilyapti-yu. Ayrim fikrlarni o'qidim. Yo'q, shuni aytishibdi, tanqid qilishgan, ya'ni u Norvegiyani yutgan o'yinda 3-0 ga yutgan o'yinda eng qizig'i tanqid qilingan ekan. Norvegiyada shunaqa ko'p imkoniyatlar bo'ldi, biz Norvegiyaga umuman imkoniyat bermasligimiz kerak edi. Holandi yo'q edi. Undan tashqari hali biz Norvegiyani o'zimizga yaqinlashtirmasligimiz kerak edi. Qanaqa tanqidli bo'lgan ekan. Undan keyin yutqizib qo'ydi. Shuning uchun ham
fikir halunca yaxşı emas ekan. Lopetegi variantı yana bo'layapti da. Lopetegi. Yoshda bilan bir xilda zo'r ishlab turib, kimni ko'tarilganda boshqacharoq his qiladi-yu. Bu boshqa daraja-ku. Hali o'zi yurib berish kerak bo'lgan joylarda uni obro'si, uni darajasi tortmay qolishi ham mumkin. Va qo'yilgan paytda o'zi hayron bo'ldim. Ispaniya nima qilmoqchi o'zi? Uslub o'zgarmas ekan deyishdi-da. Uslubdan kelib chiqilmaydi-yu faqat. Faqat uslub hal qilmaydi-yu. Futbolchilik faoliyati bo'lish kerakmi qanaqadir Enrikega o'xshagan kattaroq. Shu tomondan ham, shu Enrikening o'zini Manchini futbolchi bo'lgan, Manchini o'ynagan, chempion yutgan APL'larini-da katta murabbiy sifatida ham normal edi. Katta o'yinlarda ko'pida o'ynagan, shu Italiya terma jamoasida ham. Endi ko'p masalan Asensio hal qilsa kerak, posterga qo'yilibdi-yu, boshqacha turibdi. Yo'q, lekin tarkibni ko'rdim. Real Sociedad, Atletikdagi futbolchilar qanaqadir no-name Pedrilar bor. Yo, bor. Ular ham katta emas. Yo, shuni aytmoqchiman, o'xshatishni aytmoqchi edim-da. Unda ham, bunda ham Italiyada faqatgina hozir Inter Chempionlar Ligasi finalchisi bo'lgan jamoadan 4 ta himoyachi qo'yilishi mumkin. Bitta Dumfriesdan boshqa 4 tasi Italiya terma jamoasi. Qolgan chiziqlarda unaqa balans, unaqa zo'r emas. Aslida Kieze ham u Yevropa chempionatidagi Kieze emas. Ha, jarohatdan. Kieze butunlay o'zgarib ketib qoldi. Avvalgi holatiga qayta olmadi. Favorit kim shunda? Ispaniyami? Murabbiy faktordan kelib chiqsa Italiya baribir. Murabbiy Italiyada zo'r, tarkib Ispaniya. Lekin Xorvatiya Niderlandiyani yutgandan kelib chiqadigan bo'lsak, Italiyada. Bular eng qizig'i UEFA Millatlar Ligasining 2-chi mavsumida ham mana shu bosqichga chiqib, eng qizig'i yarim finalda to'qnash kelgan, o'shanda Ispaniya yutgan edi va finalga chiqqan. Esingiz bo'lsa, final adashmasam birga sharhlagandik. Mbappe Benzema gol urib, comeback qilib yutib ketgandi Fransiya. O'sha Ispaniyani yutgan edi. Lekin yarim final o'shandagi Fransiya juda yoqqan edi menga. Men bilmas edim, lekin bildim tandemda bo'lgansizlar. Siz bilan emasmi? Boshqa hamkasbimiz. Ha. O'shanda aytmoqchi bo'lganim, Ispaniya yaxshiroq edi. O'sha Ispaniyadan ko'ra sal orqaga ketish bordek tuyulyapti. Endi bilmadim, balki rasmiy turnirda endi boshqacharoq Ispaniyani ko'rarmiz. Lekin meni fikrimcha o'zgardi. Italiya sal imkoniyat ko'proqdek tuyuldi. Ko'ndirdik Hasan. Xo'p, demak, Italiya favorit ekan bizning hamkasblarning fikricha. Bu yog'ini endi o'yin ko'rsatadi. Bugun tunda 23:45, ha? 23:45 da bu yerda Yevropa vaqti yozilgan, bizning vaqt bilan o'sha 15 degan tungi 12 da Xayrulla Hamidov bilan hamkorlikda, hamrohlikda bu uchrashuvni kuzatasiz. Endi asosiy mavzulardan biri hamma gapirayotgan, muhokama qilayotgan va haligacha bahs-munozara davom etayotgan mavzu Mbappe, Mbappe, Mbappe. Qoladi Mbappe, ketadi Mbappe, boshqa yoqqa o'tib ketadi Mbappe, nima qiladi o'zi Mbappe? Ketaman dedi, keyin qolaman dedi, buni ham tushunib bo'lmayapti. Shaxsiy fikrimni shaxsiy kanalimga yozdim. Mening fikrimcha u ketadi. Hattoki men Parijda qolaman dedim. Qolmoqchiman degan taqdirda ham baribir yakunda mana shu transfer oynasi yopilgunga qadar Realga o'tib ketsa kerak deb hisoblayapman. Nega? Baribir PSG men boy klub bo'lgani bilan keyingi mavsum tekinga qo'yib yuborishni xohlamasa kerak Mbappe. Yangi jamoa shakllantiryapti. Messi, Neymarlar ketdi. Neymar hali ketmadi-yu, ketish arafasida turibdi. Ramoslar butunlay yulduzlardan voz kechyapti. Yangi jamoa shakllantiryapti. To'g'ri, Mbappe atrofida ham shakllantirish mumkindir. Biroq bir yo'li hamma super yulduzlardan voz kechib turib, haligi mehnatkash jamoa qurish varianti ham sal bo'lsa ham mantiqqa to'g'ri keladi. Qolaversa o'zida xohish bor. O'zida xohish bor aynan Madridda o'ynashga. Menimcha o'tgan mavsum qolishiga ham qanaqadir to'g'ri moddiy tomoni ham bor, lekin PSG oldidagi majburiyatlari sabab bo'lgandir. Endi u oldindan bayonotlar bilan chiqyaptiki, men o'tgan yil ogohlantirdim. Shartnomamni uzaytirish niyatim yo'q, o'tgan yil aytib qo'ydim men. 2022-yilda yozganman bu xatni degan messejni yo'lladi. Ya'ni bo'ldi, men borimni berdim PSG-ga. Bu yoqiga endi transferga qo'yinglar degandek, o'zi omma oldida hurmat ko'rsatyaptiki, men PSG-da baxtliman deya. Men shunaqa o'yin ko'rdim. Sizchi? Men ham o'yin ko'ryapman. Mbappe transferda har doim o'yin bo'ladi, lekin bunisi oldingisidan farq qilib turibdi. Oldingisida keyinchalik ma'lum bo'ldi-da uni maqsadi
kattaroq maosh chiqsa, agar PSJ'dan qolishi mumkinligini oldindan bilgan. U Real ham bo'lgan, Realga 50% umid bog'lab turgan, lekin xuddi Messi umid bog'lab turdi, Barsadan yurish bo'lmadi-yu, Realdan ham unaqa katta yurish bo'lmaganligi uchun pul e'tibori bilan bu tomonda pul ishladi. Ammo keyingi o'yini hozir birinchi xabar chiqdi. U keyingi shartnoma uzaytirmasligi haqida xabar chiqdi. Ketidan hozir Davron aytgandek, ben baxtliman dedi. Baxtliman deyishining katta sababi bu yuridik tomondan agarda u PSJ shaniga nisbatan haligi noo'ng'ay gap ishlatsa, shartnomasiga putur yetardi. Buni bari yuristlar bilishadi-ku, u shunaqa qilish kerak ediki, hozir mana buni ham saqlab qolish kerak. Ya'ni bu huquqim yumshoqroq gapirish kerak bo'ladi. Hozir har bitta gap rol o'ynayapti. Agarda bir bandida ketmoqchi bo'lgan paytida PSJ'ning obro'siga ozgina zarar keltiradigan so'z ishlatib chiqib ketadigan bo'lsa ham, deylik shartnomani yarmini bermaydigan holat ham bo'lishi mumkin PSJ'da. Bu tomonini tushunib yetdi bu yoki unga tushuntirishgan, ko'proq o'zi tushunmaydi bu. Atrofi tushuntiradi. Menimcha Peres bilan qo'ng'iroqda doimo. Peres o'rgatgan. Peres o'rgatib turibdi. Ahmoq, unaqacha qattiq gapirib yubormadi, sekin, ishini sekin yopib ket. Va tobutini ishlab ko'taradi. Fransiyaga borasan demoqchi. Lekin Real bu yerda zo'r pozitsiyada turibdi. Chunki o'tgan yili Real tushib qolgan, xuddi DHE voqeasiga o'xshab turib alam qildi. Peres hattoki majburiy uzr so'rab turdi, onasi uzr so'radi, o'zi uzr so'raganligi haqida xabarlar bor. Men noto'g'ri ish qildim degan. Uzr so'ragandan keyin bu men ham qo'shilaman, Realga o'tish uchun qilyapti bu narsalarni. Lekin Realga o'tish uchun ba'zi ishlarni qilish kerakdi. PSG qanaqa yurish qiladi, buni Real ko'rish kerak. Va Real ham baribir pul to'laydi deb o'ylayman. Chunki Manchester United hozir o'rtaga kirib qolyapti. Manchester United qatarliklar tomoniga o'tadigan bo'lsa, qatarliklar sotib oladigan bo'lsa, hal bo'lib ketishi mumkin. Xuddi shunaqa pulni taklif qilib, Manchester United varianti ham yomon emas, Chempionlar Ligasida o'ynaydi, APL, Hollandga qarshi shaharga boradi. Buni o'zgartirib ham qo'yish mumkin. Juda tez o'zgaruvchi yigit u. Shu tomondan Real 100% o'zinikini o'tkaza olmayapti. Real nima qilayotgan? Manchester United bo'lmasa, Mbappe shu o'yinlarni qiladigan bo'lsa, Pekinga o'tadi yoki bir endi yarim yilga qancha to'lash kerak o'zi deb turib, katta to'lamagan holda olib qo'yardi. Bir 50 million, 60 million ga rozi bo'lib ketardi. Hozir endi bunga 150 million so'rashadi. O'tgan yil 200 million taklif qilgan Real. Lekin PSJ'ga o'tgan. Hozir 150 millionni PSJ'ni o'zi taklif qilyapti. Real esa 100 milliondan pastni baribir to'laydi deb o'ylayman, sababi Manchester United bo'lyapti. Hozir shu PSJ aniq narxini ham belgilamayapti, atayin. 150 millionni yap chiqdi-da ko'proq. Yo, rasman o'sha uni nima deydi? Sendik deydi-yu. O'shani sen e'lon qilinsa, keyin taklif bildirib chiqishi mumkin ekan jamoalar va Real zo'r hozir pozitsiyada turibdi, rostdan ham boyagi fikringiz qo'shilaman, kutyapti bo'ldi. O'zi aytdi-ham, narx chiqadi, keyin kiramiz. O'zi Mbappe'ning holati haligi Manchester City bilan Real o'rtasidagi birinchi uchrashuvni eslatib yuboryapti. Birinchi taymda bitta zo'r o'ynab, narigisi gol urib ketgan, ikkinchi taymda o'zgargan. O'tgan mavsum Real deyarli xarid qilib bo'ldi deb haligi Santiago Bernabeu, Santiago Bernabeu olqishlab uni kutib olgan. PSG'ga qarshi uchrashuvda yakunda Peres bir g'alati holatga tushib qoldi-da. Qoldi PSG'da qolishqaroq. Endi bu mavsum qolaman deb turgan joyida Real yutib ketish ehtimoligi. Agar shu mavsum o'tolmasa yoki mana shu keyingi yilmi yoki qishdami o'tolmasa, eshik aniq yopilsa kerak menimcha Realda. Chunki Real hozir shunaqa pozitsiyada oxirgi o'sha sabr kosasi to'lgan, ammo bo'pti oxirgi imkoniyat degandek qarayapti. Juda ham og'ir bosqichlik bilan pozitsiyada turibdi. Hozir Levi ham, Tottenham prezidenti ham narxini tushirishi mumkin har ikki yilda deyshyapti, chunki u Tottenham ham sotmoqchi-ku o'zi aslida baribir keyin. Sotmoqchi bularga Mbappe xalaqit beryapti. Agar Real Mbappe'ni olib qo'yadigan bo'lsa, ko'p ehtimol ikkalasini olmaydi-da bir yilda. Ideal variant keyin Manchester United'ga, Mbappe esa Real'ga o'tishi. O'zi Harry Kane shu Mbappe varianti o'xshamasagina deyilayotgandi-yu. Endi o'zi B variant, tushunarli masala. O'zi birinchi keyin chiqdi lekin. Birinchi keyinga o'xshash. Keyin Benzema ketgandan keyin chiqdi, uni o'rniga ideal. O'sha paytda menimcha bu sal sarosimaga tushib qoldi-yu, chunki hozir keyinga pul sarflasa menga keyin
yetmey qoladi. Oldi, ha, bitta dastur. Hamma o'zining manfaatini o'ylab yuradi. Bitta dasturda hattoki Harry Kane o'rniga Havertz kelishi Realga yaxshiroq ham degandim-da. Nimaga? Havertz Bruno o'rniga kelmaydi-da. Benzema'ni vazifasini, funksiyalarini bajara. Hozir Harry Kane shunaqa daho futbolchi bo'lib turib, zo'r futbolchi bo'lib turib, Benzema'ni o'rniga kelishi xuddi Azarni Ronaldo'ni o'rniga kelib, Ronaldo bo'lib berish mas'uliyatini olgandek gap bo'ladi-da. Bu buzilib qolishi mumkin. Biz hozir tasavvur qila olmaymiz. Hamma narsani Benzema'dagi bajarish futbolchini sal o'zi shuncha yildan beri bir jamoani lideri bo'lgan, yuzi bo'lgan futbolchiga bu juda og'ir. Ko'p bo'lgan-ku tarixda boshqa futbolchini rolini o'ynash. Mbappe'ni yaxshi tomoni, Mbappe hech kim roliga kelmaydi. Mbappe Mbappe bo'lgan. O'zini vazifasini bajaradi. Shuncha bu hozir ideal va Realning hujumlari butunlay o'zgarib ketadi. Real hozir shunaqa pozitsiyadaki o'tgan yil juda endi boshqacha mavsum bo'lganligi uchun hamma narsani o'sha ko'rinishda davom ettirmoqchi edim. Benzema o'rniga Benzema, Bellingham'ga ham yaxshi 5-chi raqamni berishdi. Haytovur hali Modrichni yoki Krossni o'rniga o'ynaysan demish, deyishmayapti. Zidane raqamini berishdi. Zidane endi baribir uzoq o'yinchi-yu, hozir yo'q. Bellingham o'zi ham aytibdi, men Zidane keyin bu libosni qanaqa olganini hamma biladi-yu. Kirgan libosda yo'qligidan shu menga bo'vuradi deb o'ylagan. Bellingham ham shunaqa oldi ham deb tasavvur qilsak bo'ladi hozir. 22 ni olmayotibdi o'zini raqami yoki Modrich unga 10 ni berib ketishi mumkin edi, mas'uliyat yuklardi. Shuning uchun yaxshi hozir Bellinghamga. Shuning uchun men bir jamoada keyingi fazani nimada ko'raman? Bir futbolchi kelsa o'zgarish kerakdi jamoa. Ya'ni o'sha futbolchining funksiyasidan kelib chiqib o'zgarish kerak. Albatta bo'ldi, Benzema yo'q. Men Harry Kane hech qachon Benzema bo'la olmaydi deb o'ylayman. Chunki Harry Kane'ning funksiyalari Tottenhamning qarshi hujumlariga zo'r qurilgan. To'pni ichkarida qabul qiladi va Son Heung-min yuguradi, hudud bo'ladi. Benzema boshqa funksiyalarni agar ko'rib chiqadi, Harry Kane qila olmaydi u narsalarni. Benzema pozitsion hujumlarda Mbappe bilan o'sha mana Xozboy Hasan aytib o'tgan sherigi bilan sharhlagan o'yinda qilgan ishlariga hayron qolganman. O'sha Bobur edi. Realga agar Mbappe keladigan bo'lsa, zo'r tandem bo'lar ekan. Dudimda o'shani Mbappe haqida gap ketdi. Shunaqa darajada aqlli o'ynagandi Mbappe'ni o'zi. Hali sherik bo'lsa, bu Messi bilan ham nimalar qilib tashlashdi, bir ikkita epizodlarni ko'radigan bo'lsa, hech kim qila olmaydigan narsalarni qilishdi-da. Bu narsada bar Mbappe Realni asosiy aniqasi. Harry Kane variantini umuman ko'rmaslik kerak Real deb o'ylayman. Kim bar inglizda, inglizda nima rekordi ham bor. Haqiqatan Manchester Unitedga borsa, o'sha rekordini, Shearer rekordini ursin. Harry Kane biz eshitayotgan bo'lsa. Demak, hammasini joy-joyiga qo'ydik. Endi oxirgi masalaki, Mbappe kelsa, demak, 9-chi raqamni oladimi shunda? 7 ni olib qo'ydi Vinicius. 10 da hali ham Modrich ketish niyati yo'q. Lekin ayrim o'sha gaplar chiqdi. Modrich 10 ni berishi mumkin. Ha, berishi mumkin. Chunki 1 yil o'ynaydi. Yoki Cristianoga o'xshab 1 yil o'ynab turib, keyin olib qo'yishdi. Endi Cristiano 1 yil kutadigan futbolchining ustiga kelganda, Raul ketgan o'shandan keyin Modrich, Vinicius yo 7 ni aytmoqchi edim. Ha, 7 10 oladi, 10. Ha, 10 ham shunaqa. Terma jamoada 10 da o'ynaydi shekilli. Anaqada PSG'da ham. PSG'da ham 30 oldi shuni. Messi. Ha, 10. Ya, yo, 10 da Neymar da aytgancha. Ha, 7 da. Shu chalg'i 7 deb o'yladim-da. Chunki Realga kelib turib 7 ni olish Ronaldo'ni hisobiga bu sharafli hisoblanadi-yu. Vinicius lekin haqli yo'q. O'zi Vinicius olmayman deb yurardi. Qarasam Mbappe keladi. Qarasam Mbappe keladigan, olib qo'ydi. Lekin Vinicius haqli yetdiga, chunki ko'rsatgan o'yini bilan oldi-da. Pozitsiyasi ham shu. Ha, ya'ni haqli bo'lib, erishib oladi-yu, Azarga qaraganda to'g'riroq oldi. Ya qiziq, transfer narxida hozir Vinicius 2 da ekan, Mbappe 10-chi o'ringa tushib ketdi. Sakalar o'tib ketdi. Raqam 10 ekan deymiz. Yo, esingizda bo'lsa, 1-chi o'rinda turardi Mbappe, o'sha 170-180 million. Endi hozir narx mana bunga qarab qo'yilyapti-da, yarim yil boshqa jamoa bilan transfer market shunaqa ko'radi-yu. Agar hozir Realga keladigan bo'lsa, Realdagi narx keyin boshqa jamoa olaman deganda, bir yana birinchi o'ringa chiqadi. Lekin kuchli o'ntalikda boshqa futbolchilarning shartnomasiga qaraydigan bo'lsa, ular ham ancha baland bo'lib ketganda, hozir aytaman. Hollanddan keyin Vinicius bor, keyin Saka bor. Saka ham shartnoma imzoladi. Ko'rib chiqish kerak. 10-chi o'ringa tushib ketadigan darajada emasdi, demi vaqtda? Eski ma'lumotdir balki. Yo'q, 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 baribir o'sha shartnoma bilan ko'riladi. Lekin hozir Mbappe aniq kuchli uchlikda, dunyo reytingida daraja bo'yicha
transfer narxi buni belgilamasa kerak ikki darajani. Bizga ajratilgan vaqt o'zining xolisiga yetdi. Hamkasblarimga minnatdorchilik bildiraman.